mana sariq bolani gif. Assalomu alaykum, hurmatli qadrbaland qadrdon muxlislarim, kuzatuvchi do'stlarim, yaqinlarim. Demak, sizlar bilan bir kichkina narsam bo'lishmoqchiman. Xabaringlar bor, men Bigo Life saytida hozirgi paytda ish faoliyatimni yurityapman, ya'ni o'sha yerdan daromad qilyapman. Demak, talanti bor yigitlar, talanti bor qizlar, chiroyli-chiroyli qizlar, chiroyli-chiroyli bolalar, talanti borlar, kim mana shu menga o'xshab Bigo Life tarmog'ida pul ishlamoqchi bo'lsa, mana lichkamga yozinglar. Viloyatdan bo'lasizlarmi, vodiydan bo'lasizlarmi, farqi yo'q. Kim mana shu tarmoqda menga o'xshab pul topmoqchi bo'lsa, mana lichkamga yozinglar, men sizlarga batafsil hamma narsani tushuntirib o'taman. Faqat shaddod, sho'x yigitlar, sho'x qizlar bo'lish kerak. Ano kameradan, nimadan uyaladiganlar kerak emas. Vot. Shuning uchun kim videoshi bo'lmoqchi bo'lsa, Bigo Life saytida videoshi bo'lib pul ishlamoqchi bo'lsa, mana lichkamga yozinglar. Mana sariq bolalarning gifida qatnashganlar mashina yutib olishdi. Mana g'olib aniqlandi. Mana egasi hozir mashinasini olgan kelyapti. Mana. Qochiqqa. Mana sariq bolalarning gifida o'ynaganlar mana shunaqa traktor yutib olishdi. Mana. Bo'ldi, iltimos. Yer g'ajiganlar. Voy, yer g'ajiganlar. Bo'ldi, tashvirmanglar menga shu sariq bolalarning gif konkursini, iltimos. Boshqa odamga tashlanglar. Mechtat не вредно. To'g'ri. Orzu qilish kerak, lekin menga tashlamanglar iltimos, xvatit уже. Bunaqa ertaklar, ko'p katta odamsizlar, уже xvatit уже, o'rtalar, menga tashlamanglar, qiz emas menga bu odam. Men birorta soliyimni so'ragani bir yozibdim, bir sevgi sohor quvvatim, bir hol ahvolimni oldimi deb, lichkam to'lib ketibdim, deb qarasa faqat sarv bor. Iltimos, xvatit уже, ko'p katta odamsizlar уже.